Siz Toshkentga ish bilan kelgansiz, lekin qulay lokatsiyada ishonchli va arzon otel topolmayapsizmi? Unda Family Hotel aynan siz uchun. Family Hotel bu oddiy mehmonxona emas, bu sizga uy kabi qulay muhitni yaratadigan joy. Bizning xonalarimiz kichik bo'lsa ham maksimal qulaylik bilan jihozlangan. Har bir xonada toza choyshablar, qulay yostiqlar va doimiy nazorat qilinadigan tozalik standartlari mavjud. Xonalarda konditsioner, televizor va Wi-Fi mavjud. Siz uxlashingiz, ish qilishingiz yoki shunchaki dam olishingiz mumkin. Hatto o'zingizni uyingizdagidek his qilishingiz uchun nonushta va yengil taom tayyorlashga mo'ljallangan qulay sharoitlar ham yaratilgan. Bizda 24/7 servis ishlaydi. Sizga kerak bo'lgan yordam doim yoningizda. Tozalik va xavfsizlik esa doimiy nazorat ostida. Family Hotel oilaviy mehmonlar, biznes safaridagi mehmonlar, talabalar va kasalxonaga kelgan mijozlar uchun ham juda qulay. Toshkent shahari bo'ylab 6 ta filialimiz mavjud. Batafsil ma'lumot va bron qilish uchun quyidagi raqamlarga aloqaga chiqing.